Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Biz hozirda Farg'ona viloyati Toshloq tumanida biz, ya'ni Marg'ilon bilan bir qadam joyda. Doimgidek o'sha kecha syomka qilib chiqargandik, bobo optimchiga qo'zi qo'chqorlar zo'ri kelibdi deb. Mana u qo'zilar sotilibdi, o'rniga yemlagani tayyor 2 tish qo'chqorlar kelibdi. Soni nechta, yebichlari qanaqa, dastavkalari qanaqa bo'ladi, hammasini shu bobo kami o'zidan bir qator ma'lumot olib sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Bo'lmasam biz video syomkalarimizni boshladik. Bobo aka, bo'lar ekan, lup-lup-lupularni olib kelsangiz ham yemlagan juda ko'pchilik so'rayotgandi. Ko'pchilik ishga so'rayotgandi, bir vaqt ko'raylik, chunki 21 ta olib keldik. 21 dona. 21 ta. Qayerdan keldi? Jalolobod Farg'onadan. Qirg'izistonning Jalolobodidan keldi. Hammasi 2 tish. Hammasi 2 tish. Yashar. 4 tish yo'q buni. Hammasi 2 tish. 2 tish qo'chqorlarimiz. Tishini ochib ko'rsatib bering. Qo'zi o'sha, qashqa. Uni qo'zimi? Bu qarang, urug'qa deganlariga ham. Qarang, bundan qarang Farg'onjon. Sanchu, Edilbey hammasi. Bitta qo'rani qo'y Farg'onjon. Qani tishi? Mana, 2 yashar. 2 tish. Qoyil. Bobo ham shab ko'rsatdi. Bobo aka, kechagi stavka nima bo'ldi endi? Marg'ilon yutib qo'ydi-yu Marg'ilon. Birda ham, uchta ham Marg'ilon oldi-yu. Ikrom agam bilan Zohidjon agamni qo'ylar oldi. Omadlar bersin mana. Zo'r bo'ldi omad, nima ya? Bu haqiqat O'zbekistonda ham dahshat qo'chqonlar bor ekan. Ha, Farg'onada. Zo'rlari bor ekan. Markaga chiqqan oqlar bor, mana endi kichish bo'ldi, mana qo'qsa mana mana shular. Eslari. Kichish bezuk qilib qo'yamiz aka telefonda. Mana bundalari ham yo'q. Qani Farg'onjon, bosa yemlaydi. Mana mashta qiladi yemlab, stavga tayyorlasa bo'laveradi. Uzun-uzun bo'ladi onasini yemsin, ey. Qo'zilarni olib kelsak, Farg'onjon, kichikroq yemlaymiz, demak, hozir taomlar ko'plari so'rayapti. O'shaning uchun kichaydan ham olib keldik. Ha, o'zim ham qancha aytdim akamni, yemlagani sifati zo'rini olib keling aka, zo'rini boqaman deyshapti. To'g'risi mana kashtanni ko'rsatganingizga esimga tushdi-da. Islom aka hozir kashtanni ko'rsatdilar-u. Kecha sizlar bo'lsa birinchi o'rinda sariq oladimi, kashtani oladimi dedi. Kashtani oladi dedi. Sizlarmi? Oldimi? Kashtani oldi-yu. Kashtani birda oldi. Haydinglar, haydinglar. Gap yo'q. Sariqlari ham zo'ri chiqdi, baribir. Endi Farg'onjon, mana qora qo'ydan sariq qo'ychicha nima bo'ladi-yu? Sifat chiroyli bo'ladi-da sariqni. Lekin sifat bo'yicha sariq qo'ylar kuchli ekan, kecha o'zlari ham aytishdi. Gap yo'q. Quloqlari uzun-uzun ekan. Farg'onjon, 21 tanasida bitta kichirog'i mashg'ulot, qolgani standart bir xil. Taxminan kilolari nechi kilo atrofida bular? 65-70 bo'lsa kerak Farg'onjon. Oldi 75. Tarozimizga 75-80 kelsa kerak mana. Tarozga qo'yib bir ko'rsatsa bo'ladimi bobo aka? Tarozini to'g'risi olib ketishdi Farg'onjon. Tarozni olib ketib bo'lsa qilay ekan, olib ketishdi. Berib turing. Kelissa, tarozga ham qo'yib ko'rsatilaveradi. Tarozga ham qo'yib beraverasizlar. Qo'zim 60 kilo kelgandan keyin 2 tish qo'y, 70 kilo qo'ylar. Ishga qo'shqonlar bular. 2 tish tishini ochib ko'rsataylik mana shuni ham aka. 2 tish uchtasini tishini ko'rsataylik. Mana. 2 tish. Bir dona qo'zi bor, qaratibdi. Qo'zini ham udara olmadi. 2 tish oldida. Mana Farg'onjon, mana bitta qo'zi bor. Endi tishi yorar ekan, qaray. Yomon bo'lgan ekan qo'y. Qani? Mana. Qo'zi, mana. Tishi. Hali mayda. Bu yo'qolganini qarang. Qarichini bitta o'zini tevasini ushlab ko'rmaymiz bu. Voy, qo'zi aka, bu yomon qo'zi ekan haqiqat. Hali tish buzguncha yana ishchilar bilan baravar yuribdi, to'g'ri janob. Kelsa kerak, bir 70 kilo Farg'onjon kilosi. Qo'zi, do'stlar, bu qo'zi. Hadvam bunaqa qo'zi kelmaydi ama bir dona ekan. Gap yo'q. Asosiysi narxida bobo aka. Farg'onjon eldan doim arzon, bilasiz-ku. Nech ishchadi endi mana bu qo'zi olib kelyapti dedi, to'g'rimi? Ishchadi mana kim olib keldi? Nech pildan qo'ydi Farg'onjon ishchadi? O'zingiz video chiqaryapti. Bobo aka shu 3 million 300 dan boshlab 3.5 milliongacha chiqarishyapti. Holatiga qarab. Nech pildan chiqardi? 70 kilo, 65 kilo. 3.5 milliondan. 3.5 milliondan chiqarishdimi? 80 bu qarabdi Farg'onjon. Optimchiligimizga baribi, hammasini bir joyda olsa 3 million 300 mingdan qilib beramiz. 3 million 300 mingdan. 300 ming, 3 million 300 mingdan. 3 million 300 mingdan. Sal kelishtirgan xonasi bo'ladimi? Farg'onjon, o'zi yaxshi aytdim, eldan 200 mingdan arzon. Mana ma'qul kelsa 21 tasini olasiz, optimga. Choy yemlasa 100 kilolik bo'ladi Farg'onjon. To'g'ri. Lekin o'zini o'zi bersa ham bor. Bundan bag'i yemiladigan mahal keldi-da, yemini ko'taraveradi. Uni Farg'onjon o'sha yerda ham joyida 3 million 700 mingdan to'rtta urug'ga ham bermading. Mana sariqlar ichidan-da.
to'rttasini. Maskoyam suvali qo'yarkan, katta qo'yarkan. Qo'chqor. E, dumani ham qarang, tepada da bog'cha bor. Bitta jullarni olib boqsin. Bog'olasan asa qilib yem bilan. Yo'tali, kuchurini qat yo'q ha? Qop qorasi ham mana chiroyli. Oq qo'chqor va Toshkent akalarimiz uchun so'raganlar bo'lsa, oq qo'chqorni suyishadi Toshkentdan, ko'p bilmoq qilib zakas ham qilishadi. Mana Toshkentdan qiziqsalaringiz, mana bular 2 tish ekan. Oltitasi edilmay mana. Ularga etapaqay qilib qo'ygan qo'zimiz ham bor, hojon, 22 dona. Bu ham mashinalar bilan keldi. Ichkaridami? Bo'ldi, bo'lmasam bularni qamaylikda qo'zilarimiz ko'rsataylik. Kechagi qo'zilar qani? Kechagi qo'zilar. Kecha chiqdi. Ulardan 15 ta, 16 ta qoldi, xolos. Tugadi. Qo'y. 30 ta bitta Gulistonli akamiz oldi, 30 ta Anjonli akalar oldi. 60 tasini uzoq bo'ldi. Ova Anjonli akalar yomon shitob ketyapti. Islom aka, Anjonli pastdan turib uyga ketib qolishdi. Keyin Xudoyga tanlashdi. Ahodjon, Qo'chqorga telefon qilishaversin. 3,300,000 so'mdan dastavkasini qilib beraman. Tanlab olsa kelishilgan holatda. Yurularni ko'rsataylik. Kelishtirib beraman. Qo'chqorlarni ko'ringlar do'stlar. 20 tasini bitta olib boqsin, maza qilishadi. Gap yo'q, barchaga nasib qilsin ilon ishga qo'shib. Lekin kichkina ish ham, bat 3 tupasli ish ham yo'qda Farhodjon. Qo'yib suyug'i. Qo'chqorlar zo'r. Lekin yuzma yuz kelishi, qo'l siqishi baraka qilsa kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Kelgan odam mana kecha 3 ta xaridorga 3 ovoy ham olib keldi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Mana endi navbatni qo'zilarga beramiz. Qo'zilar chiqishni boshladi. Qo'zilar juda ham oqib bor ekan. Bitta, ikkita oq chiqdi. Qaranglar. Endi bular hozir Bobo aka, endi bu qo'zilarida hozirgi partiyamiz, to'g'rimi? Ha, qo'zilar shishalar bilan bitta keldi, bitta javob qo'y. Buni soni nechta? Bu 22 dona, Farhodjon. 22 dona. Ha. Necha oylik bo'ldi qo'zilar? Bir tishini ochib ko'rsataylik. 7 oylik bo'ldi shekilli mana. Qo'zi 7 oylik. Qo'zilar kelaversa kerak 55 kilo. Yaxshi, dadil qo'zilar ekan. 55 kilo. Tarozimiz yo'qligi chatak qilyapti-da, tarozini bekor berib yuboribsizlar. Kelaversa tortib va naqli ko'rsataveramiz. Farhodjon, varur qarang. Bu 2 tishga o'xshaydi, varur. Shunga o'xshab ketibdi choni bor. Bu jaylari chatishgan, lekin. Juni o'sgan. Ha, Qirg'iziston o'zini qo'yibdi. Juda vaxshi. O'sarg'an zo'r ekan. Tarozga bosilgan o'zimiz eski turk qo'ylariga o'xshar ekan, turk jaydarlariga. Voy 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 voy. O'zi haligini ham junini olib kelsa, unaqa etlar chiqib o'radi-da. Etlari yaxshi. Ho'p, kirib ketdi ana. Voy, kirib ketyapti. Hayt, qaytarib oldi. Mana kashdan jonim. Kashdan jon. Qani? Chashdan qo'za. Soni 22 ta, hov. 5 ta oqi bor ekan. 5 ta oqi bor. Mana 5 ta oqini bitta odam oladigan bo'lsa, bitta narx qo'y bering. Qo'y bering, arzon qo'ying. Buni ichida 2,5 lik yoqam bor, empas 2 lik. Qo'yoq suyuviga 21,5 dan beraman. 2 million 150 ming. Mana shu kichkinasi, mana shu. Hov, oqni olib ketasini. Mana mana shu pottadan keyingi turadigan oq o'sha. Mashinani ko'rsa bitta, mana mana shu oq bor-ku. Qani, Farhodjon, urib qo'yibdi. Eshonani qarang, do'mligi. Mana oq o'tkazman o'mana. Mana shu 5 ta oqni oladigan. Shu osha chekadek qo'zini ham. Mana. Oq, qaranglar, oq. Tumshug'ini bitta ko'rsataylik aka. Antikvar nimadan? Mana ham butun ekan mana. Farhodjon, bu qo'zini qarang. Mana urug' bor, kashdan. Bu qarang. Bunlari qarang. Har dozonda o'zgan yo'q. Chicha tushib qolib qopdi. Tikonlari bilan turibdi. Bitta junini olsa, mana shu qo'zi 55 kilo bosib keladi shu qo'zi. Katta qo'zi. Gap yo'q. Endi eng katta kilosi necha kilo keladi? Eng kichkinasi necha kilo keladi? Shuna bir qator bilib qo'ying. Oldi 55 kilo Farhodjon. Oldi 55 kilo. Ket 45 kilo hisoblab. 40 kilo pastda qo'y yo'q. Yo'q, 40 kilolik qo'zi yo'q buni ichida. 40 kilolik qo'zi yo'q. Soni 22 ta.
Optum, optum bitta joy beradigan bo'lsa, yana ayting, bobo aka, bitta joyga sotaylik. Bitta odam ol, baraka. Kecha narxni beraylik, 22 ni, Farhodjon. 22 dan sal o'tib bering bu partiyani. Soni oz ekan. Ozni yeganim qarab turib, bitta odam qo'yg'u suyug'ini olsa mana Farhodjon 50 mingdan emas Farhodjon. Bonus sifatida 100 mingdan o'tib beraman 21 dan mana bo'lishi. 2 million 100 dan dastavkasi ichida. Dastavkasini qilib beramiz. Mani katta qo'zlar ham, ular ham hammasi ketaveradi ichida. Endi qarabdim, bitta kattasidan kichkinasi, bunisida 18 lik qo'zi yo'q-da. Ha. To'g'risida Farhodjon 18 lik qo'zi yo'q bunisida. Men optoga chiqaraman, ko'ring. Mana atos oldimi? Bir xilla mana. Qo'zlar juda chiroyli ekan. Yeb ichishga bir hafta garantiyasini ham beramiz buni ham. Bir hafta yeb ichishga garantiyasini ham beraveramiz. Qo'yni chiroyli ko'rsatish uchun bitta ishi bor. Mashinka qilib borish kerak xolos. Hozir julli bilan olingan aralash yuribdi. Ha. Ahli etadigan odam kelib turib, uni ko'rsa, standart bitta mashinka qilib qo'yib go'zallashib ketadi hammasi. Endi yana bitta narsa, bobo aka. 5 ta ichidan eng kichkinasini tanlab bering o'zingiz endi. Narxini arzo aytdim. 5 ta eng kichkinasini ajratayliqmi? Yo'q, shunday tanlab nech pul berasiz? 5 ta tanlab bersangiz o'zingiz. 1 million 900 dan qilib beraman, Farhodjon. 1 million 900 dan. Dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Gap yo'q. Mana ikkovi kiradi o'sha 5 tanchiga, mana beri chekadi, qora bilan sari. 1 million 900 dan masalan. Mana mashki ikkovi kiradi. Mana mashki ikkovi. Bular ham holat yomon emas-da. Mana qarab turing. Farhodjon, qosh pul Farhodjon to'rani o'tkiz. Mana, mashlar 1 million 900 mingdan qilib beraman, Farhodjon. Mash to'rovini. Juda chiroyli ekanmi bu ham? Mana bu to'ttasi kirsa o'zi mana farqini bilasiz. Ular ham omad, badani zo'r. Tashni bir xil ekan ular ham. Hozir kichkinasi ham o'zi 43 kilo 45 kilo. Endi kichkinasi ham qarang 15 20 kg yemayib tursa cho'zilib ketadi. Men siz bular rosa o'sadigan mahalliy kel, Farhodjon. Gap yo'q. Do'stlar, manzilni eslatib qo'yadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devotekisni oldida shu bobo optimchi hamda islomiy optimchilarni qo'zlarini, qo'chqonlarini ko'rsatib sizlarga tanishtirishga harakat qildik. Kecha olib kelgan qo'chqonlari tugadi. Uji qo'zini videosi chiqmay qo'ydi, bildilaringiz YouTube'da. Qatdan topib kelishyapti, men bilmadim, lekin rahmat deb qolamiz. Bundan da zo'r qo'zlar olib kelishdi. Qo'zlardan bor, ichkarida ko'rsatib, 15 ta qolgandimi? Qatta. Bu narxi qoladi. Bo'ldi mana. Ishchilari mana Farhodjon. Mana ishchilar. Bular hozirgilar. Qo'zlar. Mana bu yerda kechagidan 15 ta qo'zi qoldi mana. Videoga chiqarganmiz. Ko'pincha 15 ta ham qolgan. Nech pul berasiz mana 15 ta qolganiga? Kechaginimi? Ha. 1 million 800 mingdan mana olib ketishursin. 1 million 800 mingdan, holatlari yaxshi ekan hammasini baribir. 1 million 800 dan ketdi. 10 oylik qo'zi yotibdi, 10 47 kilo eng kichkina qo'zi turibdi. Qo'sha qo'z. Bular standart 45 43 yoshdan o'ynaydi. 45 43. Gap yo'q. Bemalol kelaverasizlar do'stlar, mana puli yengilidan ham bor, sifati zo'ridan ham bor, hamda mana udar yemilagani urug'liqqa baqqan. Qo'chqonlar. Hali qo'zlar olib tushganimizdan keyin o'zi mana shu 2 yasharliklar chiqib, unga chiqib, men 20 ta qo'zi ham chiqib oldi, buni ham olib tushirdi. Gap yo'q. Bozorlaringiz bersin, Islom aka, bobo aka. Sog' bo'linglar. 8 dan 3.5 mingcha qo'y bor, kelishaveradi. Gap yo'q.